Uyingizga shkaf kerakmidi? Mana shu video orqali shkaflar to'g'risida to'liqroq ma'lumot olishingiz mumkin. Agar sizga narxi yoki fasoni, ko'rinishi yoqsa, ustaga bemalol telefon qilib xarid qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Sizni YouTube kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Yaqin 10 daqiqa mobaynida, Xudo xohlasa, shkaflarni keng assortimentda narxlar bilan birgalikda ma'lumot berishga harakat qilamiz. Ustani o'zi bilan birgalikda hozir turgan joyimiz Andijon mebel markazi. Ustani o'zini sexi. Aka, sexni adresini bir qator tushuntirib qo'yamiz. Sex Bo'taqarada. Andijon tumani. Andijon tumani. Andijon Bo'taqarada. tumanida. Agar kelmoqchi bo'lsangiz, telefon nomeri turibdi ekraningizda, bemalol telefon qilib, Telegramda yozadigan bo'lsangiz, sexini o'ziga borib договор qilishingiz ham mumkin yoki Andijon mebel markaziga kelib, Farqi yo'q. ko'rib sotib olishingiz ham mumkin. Demak, tushunarli. Xo'p, aka, qaysi biridan boshlaymiz? Shkaflar juda Shularni ham chiroyli. ko'ra oladi, aka. Bir biridan. Размер lari 180, mana buni ishlarimizni ko'rsa, ikki chekkasi вешалка li bo'ladi, o'rtasi полка li bo'ladi. Chuqurliklari 50 santimetr bo'ladi. 45, 40 unaqa narsa bo'lmaydi, aka. G'aladonlarni ham anaqa chuqur qilib, apparatda bosilgan. 100% ishimiz apparatda bosilgan. Qog'oz Qog'oz керамика керамика. emas, qog'oz керамика. G'aladonlari ham vakuumli o'zi tortib oladi. Eshiklar ham, g'aladonlar ham Hamma yo'q vakuumli. Vakuumli. Bo'yiga necha, aka? 220 bo'yi точный si, endi 180 точный. 220, 180. Hozir ko'rsatadigan shu yerdagi ishlarimiz hammasi shunaqa. Hammasi shu Размер i размер da, bir xil. Fasoni bir xil, rangida farqi bor. Rangida farqi bor. Gap bo'lishi mumkin emas. To'q керамика, demak, hamma yo'q tushunarli. Endi, aka, qarang. Qishki kiyimlarni solish uchun ham chuqurligini 50 emas, menga 50 sant. 60 qilib ber desa ham imkoniyati bor. Bor. Pulini kelishasizlar o'zinglar. Kelishamiz, pulini kelishamiz, lekin bunga tushaveradi qishki kiyimlar ham. 45 emas, 50 bo'lgani uchun tushaveradi. Ate заказ ini qilib, qilib olib chiqqanmiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Aka, Antresollar ham ichida-da buni, mana bu antresolini ichida qilib qo'yganmiz. Mana tepa eshiklari Ha, ana bu undaqa bo'lmaydi, qilmaymiz. alohida. Tepa eshiklari o'zimizda ham bor arzonroq variantlari. U undan ko'ra mana kattaroq high fason qilib chiqarib qo'yganmiz antresolini ichida qilib. Gap bo'lishi mumkin emas. Aka, menga mana oyna yoqmadi. Misol, menga oyna kerak emas. Meni спальник im oyoq tarafida turadi bu. Shu yerda joyi desa, oynani ham qo'ymasdan Unday chiqarib qo'ymasdan bersa qilib beramiz, mana ishlarimiz. Oynasiz variantlari ham bor. Hozir Singari ko'rib qilib, chiqamiz chiroyli qilib bularni ham. beramiz, aka, xudo Xo'p, xohlasa. Aka, bu oynaligi nechi pul? Shu turishi. Oynaligini, aka, 2 million 600 ming so'm beryapmiz. Bo'ladigan. Siz obunachilaringizga o'tib beramiz, aka, ozmas. Xo'p, u yog'ini telefon orqali gaplashasizlar. To'g'ri. 2 million 600 ming so'm, demak, kami bor. Ozmas Kamini o'tib beramiz. imkonini O'zi qilib 26 sotyapmiz bozorda. O'zi 2 million 600 Ha, sotilyapti 2 bozorda. million 600 sotilyapti bozorda. Gap yo'q. Bunisi ham bir xil narsa, Bunisi ham ichlari bir xil hamma joyi narsa. bir xil, faqat bu oynasi yo'q holati. Ko'rishingiz mumkin. Juda chiroyli. Gap bo'lishi mumkin emas. Ikkita tortmasi bor mayda chuda kiyimlar uchun. Bularni ham tortmasi, hammasini ichi bir xil bo'ladi. Hammasini ichi bir Mexanizmlari xil ham bo'ladi. bir xil. O'zi Do'stlar, tortiladi, qaranglar. hamma yo'q. 2,5 million deylik buni. Oynasi Oynasini. 2,5 million deylik. Oynasi 2,5 million so'm bir. Mana, xohlasangiz buni ko'ring. Bir xil narsa, faqat rangi boshqacha. Кофейный rang. Xohlasangiz bunisini ko'ring mana. Bir xil narsa, ichlari hamma joyi bir xil. Xohlasangiz buni ko'ring. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana, do'stlar, ochib ko'rsatamiz. Bu, aka, 3 ta korpusga bo'linadimi, bo'linmaydimi? Bo'linmaydi, bitta Bitta butun butun bo'ladi, bo'ladi. aka. Ha. Доставка lar qanaqa bo'ladi, aka? Доставка si kelishilgan holatda bo'ladi. Biz hozir доставка miz yo'q. Arzonroq qilib o'zimiz shopirlar olib borib beramiz. Imkon qadar arzonroq bo'ladi. Ko'chada O'zbekiston bo'yicha. shopirlardan ko'ra arzonroq olib borib beramiz biz. Xo'p, aka, keyin bu narsa, misol deylik, Samarqanddan bizni yoki Xorazmdan ko'ryapti. U yerga tabiiyki bu holatda ketmaydi. Упаковка Упаковка holatda qilib, chiroyli ketadi. qilib chiqarib beramiz. Buni sal mebelga tushunadigan odam o'zi drelni, шуруповёрт ni ishlatsa, o'zi yig'ib Chizib, oladigan tayyorlab, holat. hamma yo'g'ini chiroyli qilib, Teshiklari bilmagan tayyor. odam ham o'zi tutkizib oladigan qilib chiqarib beramiz, aka, xudo Gap xohlasa. yo'q. Agar tushunmagan joyiga bizdan iltimos bo'ladi, aka, sizdan mabodo bizni obunachilar sotib oladigan bo'lsa, tushunmagan joyiga videoyingizdan telefon qilsa, Bo'ldi. o'rgatib Chiroyli qilib. turasizlar. Xo'p, hozir yana bundan boshqa yana qanaqa ishlarimiz bor? Bundan Aka? boshqa mana ishlarimiz bor. Bularni ham ko'rib qo'ya olsin. Bu ham ходовой ketadigan narsalar. Buni ishlarimizni ham ko'rib qo'ya oladi. Misol uchun, bularimizni размер i eni 1,60, bo'yi 2,20, chuqurligi 45, bir tarafi полка bo'ladi. Tepasi antresol. Tagida bitta tortmasi bor. Bu yog'i ham xuddi shunaqa. Bu Bu yog'i yog'i вишенка. Вишенка. Bu yog'i вишенка. Kiyim iladigan. Buni ham tepasi antresolli. Ichlari, taglari g'aladon, yengil ochilib yopiladi, chekilari rezin plastmasda. Gap bo'lishi mumkin. Usta, buni narxi nechi pul? Bular narxi 1,5 million so'mdan chiqarib beryapmiz, aka. 1,5 million so'mdan. Hozir bu to'rt qanot. To'rt Bir, qanotli. ikki, bu ham shunaqa. Aha. Bu ham bir xil ichi, buni ham ichi bir xil, buni ham ichi bir xil, hammasini ichi bir xil demak. Ular. 1,5 milliondan oynasiz 1 600 000 so'mdan oynali chiqarib beryapmiz. Hammasi 100% PVC bo'ladi. Bir taraf полка, bir taraf вишенка bo'ladi. Российский Keyin laminat bilan kattaroq ishlangan. mana ishimiz bor. Bu olti qanotli, Ha, uchta olti korpus qanotli. alohida bo'ladi. Ha. Uchga Tepasida bo'linadi. bor. Ha, bu yerda uchta korpus alohida bo'ladi. 2,60 eni, bu 2,20. Ikki chekasi вишенка bo'ladi. Bu menimcha ayollar taraf, erkaklar taraf bir xil ekan. Ha, bir xil. Bor, turbasi bor, uni beliga qo'yib beramiz erkaklar tarafiga. Ha, shimlariga deb pastda Ha. truba qo'yib beriladi. Turbasini qo'yib beramiz. Biror yillar qo'ymen deyapti, ana shuning uchun qo'ymayapmiz. Kelib qo'yib bering desa qo'yib beryapmiz. Pastda ikkita tortmasi bor, mayda shunda. Tortmalari ham yengil ochilib yopiladi, xudo xohlasa. 100% PVC ishimiz ham. Gap yo'q. Laminat xohlagan rangingizda ishlab chiqarib berish imkoniyati bor. Usta, bu nechi pul bo'ladi bu? Bularni, aka, sotiladigan narxi 33 sotyapmiz. 3 million 300 ming so'm chiroyli qilib chiqarib beryapmiz. Gap yo'q. O'zimiz Buni klientlarga. farqi yo'q. Hozir birinchi videoda ko'rganimiz, birinchisida ko'rganimizdek, xohlagan rangda imkoniyatimiz Ha, bor. bularni ham xohlagan rangini qilib beramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Ha, video uzoq bo'lib ketsa, ko'pchilik ko'rmayapti. Shuning uchun qisqa qildik, do'stlar. Menimcha, hamma ma'lumotni berishga harakat qildik. U yog'ini usta bilan qanaqadir savolinglar bo'lib qolib ketgan bo'lsa, bemalol yetkazib beramiz. Gaplashib, telefon qilsanglar bo'ladi. Yana sizga qaysi mebellarni video обзор lari kerak, kommentariyada yozib keting, biz hammasini inobatga olamiz. Bizni qo'llab quvvatlash uchun shunchaki obuna bo'lib qo'ying и layk bosib qo'ying. Bizni oxirigacha ko'rganingiz uchun sizga alohida rahmat. Usta, sizga ham rahmat.